1942 yılının iyulida Don ve Volga daryaları aralığında hamda Kavkaz yönelişinde ağır cengler olup borildi. Stalingrad'da mısli körülmeyen müdafa cengleri devam etip, her ikkala tomondan ham behisob qurbonlar berildi. 19 noyabrda Sobiq Sovet İttifoqi armiyasi qarshi hujum qildi. Volga uchun kurash 1943 yılının 2 fevralida tugadi. Düşmanning juda katta guruhi o'rab olindi va tor-mor keltirildi. Tez orada Sobiq Sovet İttifoqi armiyasi va boshqa frontlarda ham hujum boshlandi. Stalingrad jangi 2. Jahon urushida eng yirik harbiy siyosiy voqea bo'lib tarixga kirdi. 1943 yil may oyida Shimoliy Afrikadagi italyan-german qo'shinlari batamom taslim bo'ldi. 1943 yilning iyunida Fransiya Milliy Ozodlik komiteti tuzildi. Bu komitetda General Charles de Gaulle rahbarlik rolini o'ynadi. 1944 yilning 6 iyunida ittifoqchilarning General Eisenhower komandorligidagi ekspeditsion qurolli kuchlari Fransiyaning Normandiya sohillariga tushdi. Bu urush mobaynida eng yirik desant operatsiyasi edi. Ittifoqchilar qo'shinlari asta-sekin sharqqa tomon siljiy boshladi. Germaniya ikki frontda jang qilishga majbur bo'ldi. Anti-Gitler koalitsiyasining qurolli kuchlari endi umumiy dushmanga qarshi birgalikda jang qila boshladi. 1944 yilning avgustida Sobiq Sovet ittifoqi armiyasi Ruminiyaning markaziy rayonlariga kirib bordi. Bu harbiy fashist idora uslubining qo'llashni tezlatdi. Sovet ittifoqi bilan yarash bitimi tuzishdan bosh tortgan diktator Antonescu qirol buyrug'i bilan hibsga olindi. Ruminiya o'z qurolini Germaniyaga qarshi qaratdi. Sovet armiyasining 1944 yilning sentyabrida Bolgariyaga kirib borishi antifashist kuchlarning harakatini faollashtirdi. Tez orada hukumat qulab, hokimiyat Vatan Front qo'liga o'tdi. 1944 yilning bahorida yo'q, Sobiq Sovet ittifoqi armiyasi Chekoslovakiya chegaralariga juda yaqin kelib qolgan edi. Bu mamlakatda fashizmga qarshi kurash to'xtovsiz o'sib borardi. Kurashning eng kuchli nuqtasi esa Slovakiyada bo'ldi. Bu yerga qo'g'irchoq hukumatni qo'llab-quvvatlash uchun german qo'shinlari ajratildi. 29 avgustda Slovakiyada milliy qo'zg'olon ko'tarildi. Churchill yordam so'rab Stalinga murojaat qildi. Sobiq Sovet ittifoqi burchini ado etib, belgilangan muddatdan ilgari 1945 yilning yanvarida Boltik dengizidan to Karpatgacha keng front bo'ylab kuchli hujumga o'tdi. Fevralning oxirigacha davom etgan bu hujum Polshani ozod qilish bilan yakunlandi. Harbiy harakatlar Germaniya tuprog'iga ko'chirildi. Ittifoqchilar g'arbiy frontda o'z kadrlarini rostlab, qarshi hujumga o'tdilar. Ular tez orada Rur sanoat oblastida nemis qo'shinlarining yirik guruhini qurshovga oldilar va taslim etdilar. 1945 yilning 4-11 fevral kunlari Qrimda Sobiq Sovet ittifoqi Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniya davlatlari boshliqlarining konferensiyasi bo'lib o'tdi. Uch davlat qaroriga muvofiq 1945 yilning 25 aprelida San-Fransiskoda fashizmga qarshi ittifoq mamlakatlarining konferensiyasi ochildi. Konferensiyada Birlashgan Millatlar Tashkiloti ta'sis etildi va uning nizomi qabul qilindi. Sobiq Sovet ittifoqi armiyasi 1945 yil aprel oyida dushmanning Oder va Neyse daryolari bo'yidagi mudofasini yorib o'tdi va Berlinga hujum boshladi. G'arbdan hujum qilinayotgan Amerika ingliz qo'shinlari Elba daryosi tomon siljib bordi. 25 aprelda Targau rayonida ittifoqchilar uchrashdilar. Sovet qo'shinlari Germaniya poytaxtini qurshab olishni tugalladi va 2 mayda shturm bilan Berlinni oldi. Berlin olinishidan 2 kun avval Imperiya devonxonasining yerosti bunkerida yotgan Gitler o'zini o'zi o'ldirdi. 8 maydan 9 mayga o'tar kechasi Berlinda German komandorligining vakillari Germaniyaning so'zsiz taslim bo'lganligi haqidagi aktni imzoladilar. Germaniyada oliy hokimiyat ittifoqchi davlatlarning hukumatlari qo'liga o'tdi. Fashistlar Italiya tuprog'ida ham to'la mag'lubiyatga uchradilar. Aprel oyi oxirlarida vatanparvarlar Shimoliy Italiyada qo'zg'olon ko'tarishdi va u yerdagi german qo'shinlari taslim bo'ldi. May oyining boshlarida Chex yerlarida xalq qo'zg'olonlari boshlandi. Bu xalq qo'zg'oloni Pragada keng ko'lamda yoyildi. Chex vatanparvarlari poytaxtni vayron qilishga yo'l qo'ymaslik va Gitlerchilarning o'z qo'shinlarini ko'proq g'arbga olib ketishlariga to'sqinlik qilishga intildilar. Shaharda qattiq janglar boshlanib ketdi.
Sobiq Sovet Ittifoqi tank qismlari 3 kun davomida shtob bilan yo'l bosib, 9-mayda Pragaga kirib keldi va qo'zg'olonchilarga shaharni dushmandan tozalashga ko'maklashdi. Gitlerchilarning qolgan kutgan divizalari poytaxtda o'rab olinib, asir etildi. 1945-yilning 17-iyulidan 2-avgustiga qadar Potsdamda Sobiq Sovet Ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniya hukumatlari boshliqlarining 3-chi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Konferensiya ishida Stalin, Truman, Cherchill qatnashdilar. Truman Roosevelt vafotidan keyin 1945-yil aprelida prezidentlik lavozimini bajarishga kirishgan edi. Konferensiya ishi davomida parlament saylovlarida liberalistlar g'alaba qilgandan keyin Buyuk Britaniya bosh ministri Attlee Cherchill o'rniga ishtirok etdi. Potsdam konferensiyasi urushdan keyin dunyoning tuzilishiga bag'ishlangan edi. Konferensiya ittifoqchilarning Germaniyaga nisbatan tutadigan siyosiy prinsiplarini ishlab chiqdi. Bu xususida bitimda Germaniyani batamom qurolsizlantirish, fashizmni tag tomiri bilan quritish, harbiy jinoyatchilarni jazolash, mamlakatning siyosiy hayotini demokratik asosda qayta qurish, Germaniya sanoatini tinchkorlik asosida rivojlantirish ko'zda tutilgan edi. Konferensiya qarori bilan asosiy fashist harbiy jinoyatchilari ustidan sud qilish uchun xalqaro harbiy tribunal tuzildi. Urushdan keyin Nyurnbergda bo'lgan sudda Gitlerchilarning insoniyatga qarshi qilgan eng og'ir jinoyatlari ochib tashlandi va fosh etildi. Butun dunyo fashizmning nihoyatda jirkanch basharasini yana bir marta ko'rdi. Sud fashist boshliqlarini qattiq jazoladi. Shuning bilan begunoh 60 milliondan ziyod aholini oramizdan olib ketgan va qariyb 6 yil davom etgan 2-jahon urushi tugatildi.